Xitoyning O'zbekistonga bo'lgan ta'siri oshib bormoqda. Ammo bundan xursand bo'lmaslik kerak. Shanghay hamkorlik tashkiloti sammitidan biroz vaqt oldin e'lon qilingan tadqiqot mualliflari ana shunday ogohlantirish bilan chiqqan. Samarqandda o'tgan sammitda Vladimir Putindan ko'ra Xitoy rahbariga bo'lakcha e'tibor qaratilganini ko'pchilik muhokama qildi. Xitoy rahbari Xi Jinpingni shaxsan prezident Mirziyoyev o'zgacha hurmat bilan kutib olgan bo'lsa, Putin aeroportdan o'zi to'g'ri uchrashuv joyiga ketdi. To'g'ri, bu alohida e'tibor Xi Jinpingning O'zbekistonga yuqori darajali davlat tashrifi bilan kelgani, Putin esa shunchaki rasmiy tashrifda bo'lgani ila izohlandi. Ammo Samarqandda o'tgan Shanghay hamkorlik tashkiloti sammiti Markaziy Osiyo mintaqasi ustidan ta'sir nazorati Rossiyadan Xitoy tomon o'tib borayotganini yanada yaqqolroq ko'rsatib berdi. Rasmiy Pekin tomonidan biror sezilarli diplomatik ta'sir va bosimlar kuzatilmagan bo'lsa-da, O'zbekiston oxirgi yillarda Xitoyga yon bosuvchi siyosat olib borishni kuchaytirmoqda. Samarqand sammiti boshlanishidan bir necha kun avval Tayvanda joylashgan Double Think Lab mustaqil tashkiloti ana shunday xulosaga kelingan yangi tadqiqoti natijalarini e'lon qildi. China Index deya nomlangan reytingda 2021 yil davomida bir qator sohalarda Xitoy ta'siriga eng ko'p tushib qolgan deya hisoblangan 46 ta davlatdagi vaziyat tahlil qilinadi. Joriy yilda reytingga 10 ta yangi davlat, jumladan O'zbekiston ham kiritilgan. To'g'ri, tadqiqot mualliflari Xitoyning O'zbekistonga ta'siri u qadar yuqori emas degan xulosaga kelganlar. O'zbekiston 46 mamlakat ichida 18-chi o'rin, Markaziy Osiyo mintaqasida esa oxirgi o'rinni egallagan. Biroq umumiy reytingdagi o'rni u qadar yuqori bo'lmasa-da, O'zbekiston natija kategoriyasi bo'yicha 46 mamlakat ichida 10-chi o'rindan joy olgan. Bu O'zbekiston yaqin o'tgan vaqt ichida biror sezilarli bosim yoki diplomatik ta'sir ko'rsatilmagan bo'lsa-da, rasmiy Pekin siyosatiga nisbatan bir qator xayrixoh jiddiy qarorlar olganini bildiradi, deydi BBC bilan muloqot qilgan tadqiqot mualliflari. O'zi biror davlat va mintaqada Xitoy ta'sirining oshib borishi qanchalik xavotirli holat. Xitoy dunyo bo'ylab qo'l urayotgan amallarni kuzatib o'rganib borish qanchalik muhim. Umuman olganda Xitoy ishonchli sherik bo'la oladimi? Bu savollarga javob topishdan avval tilga olganimiz tadqiqot natijalariga qisqa ko'z yurtirib chiqsak. Xitoyning dunyo bo'ylab ta'sirini o'rganishga bag'ishlangan China Index reytingini shakllantirish doirasida biror mamlakatdagi Xitoy ta'sirini baholash uchun ilm-fan, iqtisodiyot, tashqi siyosat, matbuot kabi 9 ta muhim sohalar bo'yicha o'rganishlar olib borilgan. Xitoy bo'yicha xalqaro ekspertlardan tashkil topgan guruh mazkur sohalardagi o'zgarishlarni sinchiklab o'rgangan, mahalliy va mintaqaviy ekspertlardan ham fikrlar olingan. Reytingda jahon bo'ylab Xitoy ta'siriga eng chuqur tushib qolgan davlat o'laroq Kambodja birinchi o'rindan joy olgan bo'lsa, Paragvay eng oxirgi o'rinda. Markaziy Osiyo davlatlari esa birinchi 20 talikdan o'rin olgan. Qirg'iziston 5-chi, Tojikiston 7-chi, Qozog'iston 11-chi va O'zbekiston 18-chi o'rin. Turkmaniston esa ro'yxatga kiritilmagan. Tadqiqot mualliflari O'zbekistonda mavjud huquq-tartibot, texnologiya va harbiy sohalar Xitoy ta'siriga eng ko'p uchragan degan xulosaga kelganlar. Mualliflar O'zbekistonning Xitoy bilan birga harbiy mashg'ulotlarda ishtirok etgani, Pekin mamlakatga bir necha bor yirik harbiy aslahalar sotgani, O'zbekistonda amalga oshirilayotgan xavfsiz shahar loyihasi doirasida asosan Xitoyning Huawei kompaniyasining jamoatchilikni kuzatish va yuzni tanib olishga moslangan zamonaviy texnologiyalari import qilinayotgani va boshqalarni o'z xulosalariga asos o'laroq misol qilib keltirganlar. Xitoy yetkazib berilayotgan tabiiy gaz haqi evaziga O'zbekistonga zamonaviy havodan mudofaa tizimlarini bergani haqidagi ilk xabarlar 2015 yildayoq matbuotda paydo bo'lgan edi. 2021 yilda Stokgolm xalqaro tinchlik instituti so'nggi yillarda O'zbekiston Xitoydan qurol-yaroq importini oshirgani va bu borada Moskva hamda Pekin bilan aloqalarni muvozanatda ushlashga intilayotganiga oid tadqiqot xulosalarini e'lon qilgandi. Bir vaqtning o'zida O'zbekiston hukumati
hukumati jamoatchilik nazoratini kuchaytirishga qaratilgan xavfsiz shahar loyihasi va aqlli shahar tizimini joriy etish yo'lida hamon AQSh sanksiyalari ostida qolib kelayotgan Huawei kompaniyasi bilan hamkorlik qilayotganini hech qachon yashirmagan. 2019-yilning aprelida Xitoyga borgan prezident Mirziyoyev ushbu loyihalarni amalga oshirish va O'zbekistonda 5G tarmog'ini rivojlantirish uchun Xitoy kompaniyalari bilan 1 milliard dollardan ziyod investitsiya shartnomalarini imzolagan edi. O'zbekiston iqtisodiyotida ham Xitoy ta'siri tabiiyki oshib bormoqda. Oxirgi yillarda Xitoy O'zbekistonning eng yirik savdo sherigiligicha qolmoqda. 2021-yilda mamlakat tashqi savdo aylanmasining qariyb 17%lik ulushi Xitoy hissasiga to'g'ri kelgan. Bu borada Xitoy Rossiyadan allaqachon o'zib ketgan. Shuningdek, Çin kompaniyalari O'zbekistonga investitsiya kiritishda ham hammadan o'zib bormoqda. Yaqinda Samarqandda uchrashgan ikki davlat rahbarlari yana 15 milliard dollarga teng kelishuvlarni ham imzolagandi. Xulosa qilib aytganda, Xitoy va O'zbekiston aloqalari shiddat bilan rivojlanib bormoqda. Hatto Samarqandda munosabatlar kollektiv xavfsizlik darajasiga ko'tarilib, Xitoy rahbari O'zbekiston siyosiy barqarorligini birgalikda himoya qilishga tayyor ekanini bildirgandi. Biroq Doublethink Lab tadqiqoti mualliflari Xitoy bilan munosabatlarda ehtiyotkor bo'lish lozimligini ta'kidlaydilar. Ularning fikricha, O'zbekiston hukumati biror jiddiy diplomatik ta'sir va bosimlar kuzatilmagan bir manzarada Xitoyga yon bosuvchi siyosiy qarorlar olishda davom etmoqda. Masalan, o'zbek millatiga yaqin bo'lgan Xinjiang Uyg'urlari masalasi borasida sukut saqlab kelinmoqda, deydi ular. BBC ning yo'llagan savollarga yozma javob qaytargan Doublethink Lab asoschisi Wu Min Xuan Xitoy o'zi kirib borayotgan davlatlarda korrupsiyaga ko'z yumish, adolatsiz moliyaviy va savdo kelishuvlarini tuzish, matbuot ko'zini shamg'alat qilish kayfiyatini dastaklashidan ogohlantirishini aytadi. Shuningdek, u Xitoyning kuzatuv texnologiyalari inson huquq va erkinliklariga jiddiy daxl qilishini ham ta'kidlaydi. Janob Wu'ning fikricha, Xitoy ishtirokchilari orasida O'zbekiston ham bo'lgan o'zining bir kamar bir yo'l tashabbusi doirasida nafaqat savdo, balki xavfsizlik bo'yicha Markaziy Osiyodagi nazoratni o'z qo'liga olishga intilmoqda. Bu Xitoy ta'siriga tushib qolish oqibatlaridan ogohlantirilgan ilk tadqiqot emas. Bundan avval ham bir qancha xalqaro izlanishlar Xitoy o'zi kirib borayotgan rivojlanayotgan davlatlarni kreditlar orqali qarziga botirishi, investitsiyalari bilan esa o'sha mamlakat moliyasi va iqtisodiyotida hal qiluvchi kuchga aylanishga intilishini ko'rsatgan edi. Biroq rasmiy Pekin bunday da'volarni rad etib, kredit va qarz berishda G'arb kabi siyosiy shartlarni ilgari surmasligini ta'kidlab keladi.